Mahallani obodonchiligiga qarash. Nagi Citydaman men. Nevaram Toshkentga o'qishga kirib, telefonni ko'tarmayapti. Toshkentga ko'rgani keluvdi. O'char muzikangni. Cho'ta yemadi bu trend. Boshqa trend olaylik. Amaki trendni buzdingiz-u. Hozir hammani chekiga o'tib trend qilib qo'yaman. Ö, jigar, Botirxon komandamizga yangi qo'shildimi? Voy poponim, bu mani bobom bo'ladi. Nimani? Ye bolam, a seni Toshkentda o'qib yuribdi debman. Men sen tug'ilganingda xalqqa osh berganman. E undan ko'ra somsa-pomsa tarqatib qo'ysam ham bo'laverardi-ku. Chalg'ima, chalg'ima, yomon chalg'itib uraman oma. O'qiyapti desa, A bobo uravermang, a bekor yurganimiz yo'q, bitta mahoratimizni ko'ring. ha bu yoq qo'y yog'i, ko'rsatish mahorat. Boshni yasab yubormayapsanmi? Qali. Ma. Nima bu? Hammani oldida sharmanda qilmay deb qog'ozga o'rab so'kindim. Bor chekkaga o'tib eshitib olasan. Senga balo bormi, o'g'il bola mana likillab. Tur yo'qqa ko'zimga ko'rinmas, qaygadir admin qilib qo'yaman. Asabni o'ynatadi. Bobojon, mani raqsimni ko'ring, boshqachasi lekin. Necha sensiz yotolman, seni boshdan otolman. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Katta xolangnikida yotasanlarmi? Yo'qol nariyoqqa. Qo'y yog'ila. Yana mana shunaqa jitil-jitil qilib o'ynashadigan bo'lsang, ambulatoriyaga admin qilaman. Soch soqolingga qarab chiroyli kiyinib, o'qishga borib hunar o'rganish, qo'y yog'ila. И снова седая ночь, и только ей доверяю. Kontraging puli ketdi. Endi meni kontragim nima bo'ladi? O'qimagan yerda o'qimagan bola tug'iladimi?